assalomu alaykum aziz muxlislar siz amerika ovozining xalqaro hayot dasturini tomosha qilyapsiz bugun yettinchi noyabr payshanba xalqaro hayotdan o'rin olgan lavhalar tafsiloti bilan tanishing isroilning payshanba kuni g'azo sektoridagi nusayrat qochqinlar lageriga hujumda yetti odam o'lgan hammasi <impleasure> o'ldi hech kim tirik qolmadi odamlar hali ham ularning qoldiqlarini qidirishyapti deydi halil nosir ismli bu g'azolik isroil g'azo shahridagi maktabni ham nishonga oldi shati qochqinlar lagerida joylashgan muassasada jon saqlayotgan odamlarning 10 nafari nobud bo'lgan isroil livanga ham hujumlarini to'xtatgani yo'q 6 va 7 noyabr kunlari poytaxt bayrut atrofidagi hududlar o'qqa tutildi imoratlar vayron bo'ldi isroil aholiga uylarini tark etishni buyurgan chorshanba kungi hujumlarda baalbek shahrida qirqta odam o'lgan ellik uch kishi yarador isroil g'azoda hamas livanda hizbulloh harakatlariga qarshi kurashayotganini ta'kidlarkan eng ko'p talafotga asosan tinch aholi uchrayapti <laughs> isroilda harbiy zaxiradagi ayrim fuqarolar hukumatni xalq g'amini yemayotganlikda ayblarkan zaxira xizmatdan bo'yin tovlayapti o'tgan yili hamasning isroilga hujumi ketidan uch yuz mingga yaqin isroillik zaxirachi xizmatga chaqirtirildi urushdan bir yil o'tib zaxirachilar oilalaridan ayrilayotganini uzoqroq xizmat qilishga majbur ekanini aytadi xizmatni davom ettirish orqali bizni hozirgi ahvolga solgan dahshatli va xavfli hukumatni yoqlagan bo'laman deydi harbiy xizmatga qayta chaqirtirilganida undan bosh tortgan maks kresh ismli zaxirachi zaxiradagi ayrim askarlar so'nggi bir yilda uchinchi va hatto to'rtinchi bor chaqirtirildi bu esa ularni oiladan ishdan qoldirmoqda kimdir 40 yoshdan keyin ham xizmat qilishda davom etyapti <reserves> been... so'nggi 13 oydan beri davom etayotgan bu urush zaxira kuchlarini holdan toydirdi hukumat zaxiradagilarga tayanadi ular oldingidan uzoqroq xizmat qilyapti hozir deydi quddusdagi Yahudi xalqi siyosati institutidan Yaakov Katz. yaqinda 130 ga yaqin zaxirachi bosh vazir benyamin netanyaxu va endilikda sobiq mudofaa vaziri Yoav gollandga xat yo'llab hukumat g'azoda garovda saqlanayotgan vatandoshlarini ozod etish va otash kesimga kelishish uchun ortiqcha harakat qilmasa harbiy xizmatni to'xtatishini bildirdi ular ni hokimiyatda qolish uchun kelishuvni buzganlikda ayblayapti maktubga imzosini qo'ygan zaxirachi Michael oferzif eng boshidan Netanyahu siyosatiga qarshi bo'lganini unga ishonmasligini ammo mamlakati uchun jang qilishga qaror qilganini endi esa charchaganini aytadi isroildagi very... ijtimoiy sahifalarda koalitsiya va hukumat bayonotlarida g'azoda o'ch olishmoqchi bo'lishgani uni vayron qilishmoqchi ekani haqida ko'p gap bo'ldi bu kabi harbiy harakatlar qanday shaklga tushishi mumkinligidan juda qo'rqdim xavotir oldim dedi Ziv. g'azo va livanda keti ko'rinmayotgan urushlar isroil iqtisodiyotiga salbiy ta'sir qilmoqda so'nggi izlanish natijasidan ma'lum bo'lishicha urushlarni deb yil oxirigacha mamlakatda 60 mingtagacha bizneslar yopilishi mumkin bu esa zaxirachilar harbiy xizmatdan so'ng ish topa olmaydi degani isroil muxolifati chorshanba kuni to'planib netanyahuni bosh vazir bo'lishga noloyiq deb atadi to'rtta muxolif partiyaning raisi parlament binosida matbuot anjumani o'tkazdi sobiq bosh vazir yair lapit netanyahuni urush -ru o'rtasida mudofaa vazirini ishdan olgani uchun tanqid qildi sobiq mudofaa vaziri beni gans bu qaror ortida siyosiy sabablar borligini aytdi yana bir sobiq mudofaa vaziri va sobiq tashqi ishlar vaziri avigdor liberman netanyaxu hukumatini eng yomon hukumat deb atab undan qutulishga chaqirdi demokratlar partiyasining rahbari yair golan esa netanyahuni axloqsiz hokimiyatga tashna deb atadi xalqni ommaviy namoyishlarga chaqirib erta saylov o'tkazish kerakligiga urg'u berdi aqshda demokratik partiyadan prezident saylovida qatnashib respublikachi raqibi donald trampga mag'lub bo'lgan vitse prezident kamala harris chorshanba kuni tarafdorlariga murojaat qilib mag'lubiyatini tan oldi bundan oldin esa trampga qo'ng'iroq qilib uni tabrikladi oh biz prezident yoki partiyaga emas aqsh konstitutsiyasiga vijdonimiz va yaratganga sodiq bo'lishimiz kerak menda shularning hammasiga sadoqat bo'lgani uchun ham shu yerdaman saylovda mag'lubiyatimni tan olaman ammo kurashdan voz kechmayman dedi harris trampni bayden ham tabrikladi prezident va vitse prezident tramp bilan suhbatda hokimiyatni tinch yo'l bilan topshirish ahamiyatiga urg'u berdi aytish joiz trampning o'zi ikki ming yigirmanchi yil saylovida jo baydenga mag'lubiyatini tan olmagan saylov soxtalashtirilgan deb keladi eski yangi prezident mamlakatni birlashishga chaqirdi turli all... <türlü> saylovchilar bizni qo'llab quvvatladi kasaba uyushmalaridan kasaba uyushmalarga a'zo bo'lmaganlar afro amerikaliklar latinolar osiyolik amerikaliklar arab amerikaliklar musulmon amerikaliklar hammasi ajoyib bo'ldi bu tarixiy yangilanish bo'ldi dedi tramp 20 yanvar kuni vashingtonda yangi rahbarning qasamyod marosimi o'tkaziladi ungacha trampning bo'lajak mahkamasida asosiy lavozimlarga nomzodlar aniqlanadi tahlilchilar tramp ikkinchi prezidentlik muddatida birinchisiga qaraganda kamroq qarshilikka va to'siqlarga uchrashini taxmin qiladi u bu gal davlatni respublikachilar partiyasining sardori sifatida boshqaradi saylov demokratlarning senatdagi ustunligini yo'qqa chiqardi yuqori palata respublikachilar nazoratida bo'ladi bu esa trampga kongressda qonunlarni o'tkazishda qiyinchilik tug'dirmaydi trampning kapitoliyda ittifoqchilari hozir ancha ko'p marhum jon makkeyn kabi mustaqil fikrlovchi senatorlarning hammasi ketgan ularning o'rniga donald tramp yordamida boshqa qonunchilar keldi ular tramp chizgan chiziqdan chiqmaydi deydi reyter axborot agentligining muxbiri endi salivan senatda ittifoqchilarning ko'pligi trampga konservativ sudyalar va bo'lajak vazirlarni tasdiqlatish ishini osonlashtiradi kongress quyi palatasining yangi tarkibi hozircha ma'lum emas 38 sakkizta o'rin egasi hali aniqlangani yo'q respublikachilarda vakillar palatasida nazoratni saqlab qolish ehtimoli ancha yuqori shunday bo'lgan taqdirda tramp ko'zlagan siyosatga to'siq qo'yadigan kuch qolmaydi va vakillar palatasiga 2 yildan keyin bo'ladigan yangi saylovgacha tramp yakka hokim bo'ladi muhim lavozimlarga o'ziga sodiq odamlarni tayinlash imkoniga ega bo'ladi germaniya kansleri olaf shuls hukmron koalitsiyadagi ittifoqchisi erkin demokratik partiya rahbari kristian lindnerni moliya vaziri lavozimidan olishi lindner esa bunga javoban partiyadoshlarni hukumatdan chiqarishi ketidan koalitsiya dars ketdi shols lindner uning ishonchini bir necha bor buzganini aytdi sobiq moliya -e vaziri esa o'z navbatida kanslerni -na erkin demokratik partiyaning iqtisodiy takliflarini inkor etib kelayotganlikda aybladi xabarlarga ko'ra lindner yangi byudjetda ukrainaga qo'shimcha pul berilishiga qarshi chiqqan germaniyada hukmron koalitsiyaga 3 ta partiya kiradi Scholz sotsial demokratlar vakili tashqi ishlar vazirasi anna lena b yashillar partiyasi ham davlat boshqaruvida ishtirok etmoqda 15 yanvar kuni parlamentda hukumatga ishonch votumi masalasi ovozga qo'yiladi qonunchilar ishonchsizlik bildirsa mart oxirida mamlakatni 6 oyga erta saylov kutadi ijtimoiy so'rovlarda oldinda ketayotgan muxolif nasroniy demokratik ittifoqning konservativ lideri fridrix mers ishonch votumini hozirroq ovozga qo'yishga chaqirdi yuqori <yukarı> narxlar va osiyo kompaniyalari bilan kuchli raqobat fonida nemis sanoati ham saylovni tezroq o'tkazishni taklif etmoqda germaniya prezidenti frank valer parlamentni tarqatishga tayyor ekanini bildirib koalitsiyaga a'zo partiyalarni qadamini o'ylab bosishga chaqirdi hozir hiyla va taktika mavrida emas aql va mas'uliyat vaqti dedi prezident shtaymayer lindner va uning ikki savdoshi adliya va ta'lim vazirlarining iste'fosini qabul qildi ularning o'rniga yangi odamlarni tayinladi erkin demokratlardan yana bir vazir volker vissing partiyani tark etib shols hukumatida transport vaziri lavozimida qolishni afzal ko'rdi germaniyalik siyosatshunos stefan marshalning aytishicha hukmron koalitsiyaning parchalanishi german siyosatini bir necha oyga zaiflashtirib qo'yadi yevropa ittifoqida hokimiyatni sharqiy yevropa davlatlari foydasiga o'zgartirishi mumkin germaniya yevropa ittifoqida muhim o'yinchi agar bu yirik o'yinchi zaiflashsa bu yevropa ittifoqining tuzilishiga ta'sir qilishi mumkin germaniya hozir o'tish davrida yangi hukumat qanday bo'lishini bilib bo'lmaydi demak german siyosati o'ta zaif bo'ladi deydi marshal azizlar xalqaro hayot dasturi o'z poyoniga yetdi sizlar bilan ertaga juma kuni ko'rishguncha xayrlashib qolaman omon bo'ling